Assalomu alaykum. Siz Bahodir Brat kanalida siz va yana men Bahodir. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda gay bilan bo'lgan mojaroli videoni namoyish etgan edik. Bunda gay xodima haydovchini urgan holati videoda aks etgan edi. Bunga nisbatan sevimli telekanalining Zamon dasturi jurnalistlari surishtiruv ishlarini olib borishibdi. Buni qarangki, har doimgidek gay xodimi oppoq va haydovchini aybdor qilishibdi. Eng qiziq tomoni shundaki, sevimli telekanaldan bu mojaroni surishtirish uchun ayol kishi boribdi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova ushbu hodisaning barcha tafsilotlarini o'rganish uchun Kattaqo'rg'on tumaniga bordi. Voqea ishtirokchilari, guvohlar va boshqa mutasaddilar bilan suhbatlashdi. M37 yo'lining 73 kilometrda sodir bo'lgan. Biz holatga oydinlik kiritish maqsadida voqea ishtirokchilarini topdik va ularning izohini oldik. Bu surishtiruv ishi juda ham sayoz o'rganilgan. Xolislikka umuman e'tibor berilmasdan bunga bir tomonlama yondashilgan. Buni men sizlarga isbotlab beraman. Uning aytishi bo'yicha Epica avtomobili tezlikni me'yordan oshirib yo'l harakati xavfsizligining to'xtash buyrug'iga bo'ysunmaydi. Harakatni shu tezlikda davom ettiradi, deyapti. Toshkent-Xorazm bo'ylab harakatlanayotgan Epica rusumli avtomobil tezlikni me'yordan oshirib, yo'l harakati xavfsizligining to'xtash buyrug'iga bo'ysunmaydi. Harakatni shu tezlikda davom ettiradi. Endi savol tug'iladi. Bu gaylar Epica'ni tezligini qanday qilib aniqladi ekan? Ko'z bilanmi yoki boshqa narsa bilanmi ekan? O'tgan yili Namangan viloyati Jo'ja postida bir haydovchi xodimga tezlikni o'lchash moslamangiz bormi deb savol bergandi. Hammaning esida bor. Bunga javoban gay bo'lib to'xtatgan, lekin aslida kinolog xodimning ko'zi radar ko'z shaklli nechta tezlikda kelayotganini ko'zi bilan aniqlagan edi. Shunday bilasiz-yo. Nima sizdan kulaman? Radar bormi? Boshqami sizdan bormi? Yaxshi, tezlikni o'lchasa moslamanglar bormi? Ben maşinanı 15'inden beri binemem. Ha, neçin tezliğinde kirletkenini bilemem. Xuddi shunga o'xshab, bu Samarqand gaylari ham radar ko'z bo'lib Epica'ni tezligini ko'zi bilan aniqlagandir balkim. Balkim bu gaylarning ko'zi fotoradardan ham aniq ko'rsatar. Balki undan ham aniq o'lchar tezlikni. Unga javoban yo'l harakati xavfsizligi xodimi ham haydovchining orqasidan quvib ta'qib qilgan. Bu yerda surishtiruvchilarning asosiy xatosi nega Epica'ni tezligini ko'rsatishmayapti? Uchar haydovchi deyapti-yu, lekin nechta tezlikda uchganini nega aytishmayapti? Nima uchun bularning dalilida aniqlik yo'q? Yo'l inspektorlari yo'lni to'sadi, harakatni to'xtatadi. Yo'ldagi barcha haydovchilar va o'sha hudud aholisiga xavf solib kelayotgan uchar haydovchi nihoyat ushlanadi. Yana bir detalga e'tibor bering. Bu gaylar orqasidan quvib kelganda qandaydir patrul mashinasi Epica'ni to'xtatib turganini ko'rishimiz mumkin. Negadir bular shu to'xtatib turgan patrul mashinasidagi gaylarning body kamerasini videosini ko'rsatishmayapti. Ular faqat orqadan kelgan gayni body kamerasidan tasvirni ko'rsatishyapti xolos. Qiziqarli tomoni shundaki, xodimlar faqat body kamerani patrul mashinani boshqarayotganda foydalanar ekan. Haydovchi bilan muloqotda esa body kameradan foydalanmas ekan. Orqasidan quvib kelguncha body kamerasi ishlagan-u, lekin asosiy voqeaga oydinlik kiritadigan video yo'q. Bunga sabab haydovchini urgan gay xodimida ham, uni sherigida ham body kamerasi yo'q edi. Ular biz body kamera haydovchidan hujjat talab qilishayotgan edi. Balkim katta ehtimol bilan shuning uchun haydovchi hujjat bermagan bo'lishi mumkin. Mana nolikni urtishadi mana shu grajdanin. Mana ko'zini ko'rsatdi, bu hamma joyim qon tiqib tursa. Nima qo'lni cho'zadi? Chiring, chiring. Endi guvohning gapiga e'tibor bering. Bu guvoh ko'zi bilan ko'rgan ekan. Ko'zim bilan ko'rgan guvoh bo'lganmi? Balki ko'zi bilan ko'rganini quloqida eshitgandir. Adashib ketmadimi ekan bu guvoh? Kim o'zi bu guvoh? Qayerdan topishdi buni? Balkim ko'chadan o'tib kelayotgan bir odamni gapirtirishgandir. Biz qayerdan bilamiz? Epica bilan yonma-yon kelayotgan guvohning aytishicha, tezlik belgilangan me'yordan ancha yuqori bo'lgan. Endi bu radar ko'z guvohning gapini tahlil qilamiz. Uni aytishi bo'yicha Epica katta tezlikda o'tib ketgan ekan.
katta tezlikda EPK'ga o'tib ketdi. U qayerdan bildi katta tezlikda o'tib ketganini? Agar haqiqatan ham bu guvohning gapini to'g'ri deydigan bo'lsak, EPK haydovchisi katta tezlikda bundan ancha uzoqlashib ketgan bo'lishi kerak edi. Mantiqqa to'g'ri kelmaydigan guvohning bu gaplariga qanday qilib ishonish mumkin? İkide gapni bir-biriga ulab to'g'ri gapira olmayapti-yu bu. 2 minut, 3 minut orqasidan keyin Lasetti'ga operatorni to'xtagandan keyin shofir amanchigini ish ichasini ochgan, o'ynachasini hujjatlarini bermayapti. Hujjatni hech kim taqdim qilmadi. Gaplari umuman bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Lekin nima bo'lsa ham yaxshigina tayyorlanibdi bu guvoh. Balkim muxbirlikka da'voi bordir buni. O'zini hali nervicha chidolmayapti. Haqiqat bormi, qo'yib yuborasizlarmi, yo'qmi deb o'zini mundan urdi. Arushga rulishlar, rul kallasi bilan urib tashladi o'zini. Rulga kallasi urib tashagandan keyin katta berdi, gaylar deb kamplash debdi formada, gayga u ham turgani ketishdi. Uni derazasini tushirdi-da, yoqasini tortib birmish urdi. Sevimli telekanalga ham hayron qolasan. Xalqni aldab nimaga erishadi? Qani bu yerda xolislik? Aslida bu chalasavod guvoh epikani katta tezlikda kelayotganini umuman ko'rmagan. Bu shunchaki janjalni eshitib chiqib kelgan. U bilmaydi epikani tezligini. U guvoh gapga tayyorlangan yolg'onchi guvoh. Juda xo'pon muomalada bo'lib, so'ngga bu shigayni urdi. Bu guvoh yolg'on guvohlik berishga qonunlarimizda jazo borligini bilarmikan? Hujjat ta'sir qilmagandan keyin o'zini mashinaning oynasini urib sindirdi. Kimsa allaman buncha yo'llab ketishim kerak deb nima olim tuzib o'tirsan deb o'ynatib ursindirdi. Oynasini ursindirgandan keyin haydovchi gay xodimiga hujjat bermay o'zini mashinasini oynasini sindirgan ekan. Endi bu lohning yolg'on gapirganiga qarang. E'tibor bering. Video boshida jarima maydonchasida turgan epikaning hech qaysi oynasini sinmaganini ko'rishimiz mumkin. Toshkent-Xorazm bo'ylab harakatlanayotgan epika rusumli avtomobil tezlikni me'yordan oshirib, yo'l harakati xavfsizligining to'xtash buyrug'iga bo'ysunmaydi. Harakatni shu tezlikda davom ettiradi. Unga javoban yo'l harakati xavfsizligi xodimi ham haydovchining orqasidan quvib ta'qib qilgan. Hech qachon o'tirgan joyda haydovchi epikani oynasini urib sindirishi mumkinmi? Shu darajada nozikmi bu epikani oynasi? Yoki haydovchi terminatormikan? Bu guvoh haqiqatdan ham toza o'qitilgan, o'rgatilgan, puxta tayyorlangan soxta guvohdir. Katta ehtimol bilan u umuman voqea joyida ishtirok etmagan, hech narsani ko'rmagan, shunchaki u haydovchi haqida yolg'on ko'rsatma beryapti. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 40-moddasi. Tuhmat, ya'ni bila turib yolg'on boshqa bir shaxsni sharmanda qiluvchi uydirmalarni tarqatish 60 baravargacha miqdorda jarima solinishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, Jinoyat kodeksining 238-moddasida ham yolg'on guvohlik berish haqida aytib o'tilgan. Aynan mana shu guvohga 60 baravar jarima solinishi kerak aslida. Surishtiruv ishlarini olib borayotgan prokuratura xodimlari mana shu holatlarga ham, aynan mana shu mayda detallarga ham e'tibor bering. Bu yerda hech qanaqa xolislik yo'q. Shunchaki Qunduz amakining navbatdagi ertaklari aytib berilyapti xolos. Bu lohni yana bir yolg'oniga e'tibor bering. Boyagina oynasini sindirib tashladi degandi. Hujjat ta'sir qilmagandan keyin o'zini mashinaning oynasini urib sindirdi. Kimsa allaman buncha yo'llab ketishim kerak. Haydovchi sindirib tashlangan oynani tushirib, gayini qanday urdi ekan? Gayi ham mashinada o'tirgan haydovchiga o'zini urdirib qo'yaverar ekanda. Agar haqiqatdan ham bu guvohning gapini to'g'ri deydigan bo'lsak, qani isbot? Qani dalil? Qani body kamera tasvirlari? Qani haydovchini gayini urgan videosi? Endi savol tug'iladi. Har bitta haydovchi salonda turib, o'zini oynasini o'zi sindirib, gayini urmasa kerak? Uni bu darajagacha olib borishiga sabab gay xodimlari emasmi? E'tibor bering. Bu haydovchini kamuflyajdagi gay uryapti. Gayini body kamerasi yo'q. Eshik ochiq holda turibdi. Orqada esa bolalar zor-zor chinqirab dada deb yig'layapti. Gay esa bolalarni ko'z o'ngida uryapti. Mana 02 da urib tushadi mana shu grajdanin. Mana ko'zini uzyapti. Buni hamma joyini qon tashlab. Hech qanday sababsiz. Tushmayman, bir ikki kezda ketsam qo'lingni tort. Bir ikki kezimni zaman uryapti. Qana dalim meni ko'rsating amalingizni. Keling. Yo'q. Qo'lingni torting mashinadan. Bir ikki kezda ketsaman. Qo'lingni torting. Bir ikki kezda tushaman. Mana urib tashlayapti mana. Mana shu komandir hamma joyini qon tashlab ko'katib ko'zlarim. Kim bularga bunday huquq berdi? Qachinglar yoqqa. Mashinadan qochmayapti. Bir ikki kimaydi tushmayman. Nima sizlar qulganmisizlar? Qachinglar yoqqa. Qachinganmi? Mana yana uryapti. Davay, dalchi. Bo'ldi, bo'ldi. Qachinglar yoqqa endi. Qaching. Qachinglar yoqqa dedim. Tushmayman bir ikki kimaydi. Bir ikki kimaydi, ikki kelin kelib tushaman. Yo'q, mana bolalarni ham qo'rqitdi.
Bolalar ham qo'l ko'tartishadi bular. Bo'pti, men. Nima qo'llar cho'zadi? Kiring, kiring. Bo'ldi, chaqirib yo'lakka. Birinchi chiqqan, birinchi chiqqan. Bunday harakat qaysi qonunlarimizning qaysi bandida yozilgan ekan? Agar bolalar bo'lmaganida ham qay endi erkakchilik deb to'g'ri tushunsa bo'lardi. Orqada yoshgina bolalar turibdi-ku. Bunga nega aniqlik kiritishmadi? Balki o'sha kuni haydovchi yo'l patrul xizmati xodimlarini janjal bilan yengaman qabilida ish tutmaganida edi. Birgina jarima bilan yo'lida davom etgan bo'larmidi? Janjal me'yoridan oshgandan keyin yo'l inspektorlari Epikani jarima maydonchasiga qo'ymoqchi bo'ladi. Haydovchi shunday ham ichki ishlar xodimlariga bo'ysunishni istamagan. Evakuatorga ortilayotgan mashina ichidan yo'lovchilarni tushirmagan. Bu vaziyatda haydovchini ham tushunish kerak. U Xorazmga ketyapti, u begona joyda, boshqa viloyatda turibdi. Karantinda hamma joy berk, uni bolalar uchun yagona ilinch, yagona joy bu mashina saloni. Mashinadan tushing deb gay xodimi ularni tushirishga harakat qilyapti. Lekin bu tasvir nega telefonni tasviri? Body kamerasi bo'la turib, nega bizga telefonda olingan syomkani ko'rsatishyapti? Mashinadan tushing deb gapirgan joyi nega body kamera tasviri emas? Yoki bo'lmasam gayni sherigi vaziyatni yumshatish o'rniga videochilik qilib turganmikan yonida? Evakuatorchi. Evakuatorchi nega odami bor mashinani ortib ketadi? Shunaqa ham bardakmi bu joy? Nega televideniye bizga buni noto'g'ri talqin qilib yoritib beryapti? Nega bir tomonlama munosabat bildirishyapti? Yana bir detalga e'tibor bering, yana telefonda olingan tasvir. Ijtimoiy tarmoqda ayol farzandlari bilan mashina ichida tunni jarima maydonchasida o'tkazganligini aytyapti. Mana kecha soat 2, ikkita bola, mana 6 oylik bola. Shtrafstoyanka. Hali ham turibmiz shu yerda. Sarson sargardon bo'lib mashinani qamab tashlashgan. Sabr 1 min. Moshin aytdim-da, moshin kelib turibdi. Yo'q, kerak emas o'zi. Xorazmgacha olib borib qo'yadi. Yo'q, masalan, mashinamiz bor, Xorazmgacha kerak emas. Bu body kamera tasviri emas. Yarim tunda gayi o'zini oqlamoqchi bo'lib, qo'l telefondan haydovchini syomka qilib, go'yoki Xorazmgacha mashina topib berishini aytadi. Yo'q, bo'y ham aytdim, Sabir. Yo'q, men eshitma demayapman. Xohlasangiz, moshin tashqarida turibdi. Xodim qonuniy ishlagan bo'lsa, nega yarim kechasi xodim qaytib kelib Xorazmgacha mashin qilib beraman deb taklif qildi? Mantiq qani bu yerda mantiq? Shunchaki bu gayni qo'l telefonidan strahovka uchun olingan video emasmi? Biz video tasvirda muhrlanib qolgan holat xodimning inkor etib bo'lmas qilmishiga izoh oldik. Avariyani oldini olish maqsadida targ'ibot ishlari va red o'tkazotgan paytimizda o'tib ketdi, to'xtatish ishorasiga bo'ysunmasdan. Bu haydovchini bolalarni ko'z o'ngida urgan xodim Samarqand viloyati 4-chi otryad komandiri Anvar Husayinov ekan. Katta leytenant Anvar Husayinov Samarqand viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 4-chi otryad komandiri lavozimida ishlaydi. Demak, ko'rinib turibdiki, bu kamuflyajdagi xodim komandir, uni qo'l ostida quyi bo'g'indagi o'z bo'ysunuvchilari bor. E'tibor bering. Bu komandir janobi oliylari haddan tashqari tezlik kattaligi uchun deyapti. Biz uni orqasidan bordik. Orqasidan borgandan keyin uni haddan tashqari tezlik kattaligi uchun qanday katta tezlik bo'lishi mumkin? Samolyot tezligidagi katta tezlikni nazarda tutyaptimikan yoki vertolyot tezligidagi katta tezlikdimikan? Balkim velosiped tezligidagi katta tezlikdir. Balkim piyoda tezligidagi katta tezlikdir. Buni biz qayerdan bilamiz? Qani bu yerdagi tezlik skorosi dalillari? Nechi tezlik edi u? Nega ular buni ko'rsatishmayapti? Tadbir o'tkazilyapti deyapti. Tadbirlar body kamerasiz o'tkaziladimi? Buni qarangki, sen meni urding deb haydovchi haqorat qilgan ekan. Haydovchi hujjatlarini bermasdan, hujjatim yo'q, sen meni urding deb haqorat qilishni boshladi. Qani bu yerda isbot? Qani bu yerda dalil? Qani bu yerda haqorat qilinganlik haqidagi body kamera tasviri? Bu komandir nima deyapti o'zi? Nima deyotganini o'zi bilarmikan? Boyagina bir cho'pon guvoh haydovchi gayini urdi deyotgandi. Meni kechirasizlar-u? Bularni qaysi biriga ishonish mumkin? Meni kechirasizlar-u? Bularni qaysi birini gapi haqiqat? Bularni qaysi birini gapi to'g'ri? Biz qaysiga ishonaylik? Cho'ponga ishonaylikmi? Komandir janoblariga ishonaylikmi yoki haydovchining videosiga ishonaylikmi? Haydovchi uni dindan chiqaradigan darajada kurakda turmaydigan darajada musulmonchilikka to'g'ri kelmaydigan darajada haqoratlabdi. Endi u haqorat qilganlari endi musulmon odamga bir kurakda turmaydigan, dindan chiqaradigan haqorat so'zlar. Xo'sh, komandirchi,
Komandir bunga javoban uni ayol va bolalarni ko'z o'ngida urish kerakmi? Shu to'g'rimi? Shu musulmonchilikka to'g'ri keladimi? Haqorat qilgan bo'lsa, haqoratga javobgarlik bor. Nega bu qonun yo'li bilan emas, balki ko'chadagi zo'ravonlik yo'li bilan hal qilinishi kerak? Kiyimlarni, formani tortib birinchi yirtgani uchun menimcha formasi joy-joyida turgandi. Qayerga yirtilgan ekan formasini? Isbot, dalil bormi? Balki o'zi yirtgandir haydovchining kiyimini. Biz qayerdan bilamiz? Biz nega buni quruq gapiga ishonishimiz kerak? Havodagi gapigami? Havodagi gapiga ishonishimiz kerakmi? Endi u fuqaro o'ziga kerakli joylarni syomka qilib olgan bo'lishi mumkin. Xayriyatki, haydovchi o'ziga keraklimi, kerakli emasmi o'z huquqini bilibdi. Xayriyatki, syomka qilib olibdi. Qani bu yerda o'sha isbot? Qani bu yerda o'sha dalil? Ko'rsata oladimi? Ko'raylik boshliqni haqorat qilgan joyini, formasini yirtganini, haqoratlaganini ko'rsatib bera olmasa nega gapiryapti? Kimga ertaga aytayapti? To'g'ri, mana bu sukkandan keyin, haqorat qilgandan keyin chida olmay, haqiqatan bir shafoti urdim. Haddan tashqari bir onadan qo'pol muomala bo'lgandan keyin, sukkandan keyin o'zim boshqara olmay haqiqatan bir shafoti urdim. Bir paytlar esingizda bo'lsa, bir savodsiz gay onamdan so'kding, onamdan deb haydovchiga tuhmat qilgan videosi mashhur bo'lgan edi. Endi bu komandirimiz Anvarjon Husayinov ham xuddi shunday deyapti. Haddan tashqari bir onadan qo'pol muomala bo'lgandan keyin, so'kkandan keyin siz haqingiz yo'q, birovni hozir narishini qiyamiz bildingizmi? Eshikni ochib, bo'lagan joyingiz bo'lsa, hali qo'ysin kerak. O'zbekiston ministrasini yer ostiga kelish uchun siz joy berasiz. Qanaqa yer ostiga? Siz onamdan so'kingiz, onamdan. Meni onam olib kelaman ochiqqa. So'kingizni isbotlang, tushundingizmi? Onam sen ketyapti, isbotlab berasiz hurmatli. O'zini boshqara olmasa nega formani kiydi? Xodim har qanday vaziyatda og'ir, bosiq bo'lishi kerak emasmi? Qo'pol muomala bo'lgandan keyin, so'kkandan keyin o'zini boshqara olmay haqiqatan bir shafoti urdim. Men bu uchun uzr so'rayman. Xizmat intizomini buzish. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 23 noyabrdagi 34-13 sonli qarori bilan tasdiqlangan. Ichki ishlar organlarining intizom nizomida xodim har qanday holatda fuqaroga siz deb murojaat qilishi, fuqarolar bilan muloqotda xushmuomala, kamtar, bosiq bo'lishi, unga qo'pollik qilmasligi, shaxsning shani va qadr-qimmatini kamsitish, asossiz va ruhiy, jismoniy ta'sir o'tkazish holatlariga yo'l qo'ymasligi kerak. Xodim xushmuomala, e'tiborli bo'lishi, fuqarolar va hamkasblariga hurmat bilan munosabatda bo'lishi zarur. Xodimning o'z xizmat burchini vijdonan bajarishiga nisbatan fuqaroda shubha uyg'otuvchi xatti-harakatdan tiyilishi, shuningdek ichki ishlar organlari obro'siga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi nizoli vaziyatlarni yuzaga keltirmaslik kerak ekanligini buyurilgan. Shaxsiy vajb va boshqa subyektiv sabablar xodimlar tomonidan qonunchilik talablari va odob-axloq qoidalari buzilishiga asos bo'la olmaydi. Biz videoga tushib qolgan guvohni ham topdik. Yo'lovchi ayolning bolalariga suv berdik. Tortishuv 2 soatlar davom etdi, deydi yo'lning chetidagi uyda yashovchi ayol. Videodagisizmi? Ha, men. Nima bo'lgandi o'sha kuni? Shu to'xtadi mashina, shunga xodimlari dokumentlarini so'rashdi, ular bermadi. Shunga haqiqatga sal bo'lsa ham yaqinroq fikrni mana shu opa beradi. Opani gapiga qaraganda melisalar qo'pollik qildi deyapti. Cho'ponni gapini eshitadigan bo'lsak, haydovchi aybdor deyapti. Komandir esa umuman boshqacha gapiryapti. Xullas, to'rtta odamdan to'rt xil gap. Bilmadim qaysi biriga ishonsak. Xullas, qars ikki qo'ldan chiqqan. Haydovchi tezlikni oshirgan. Otryad komandiri buyrug'i bilan ichki ishlar xodimlari uning orqasidan quvib to'xtatgan. Haydovchi esa janjal bilan qutulib qolishga uringan. Ichki ishlar xodimi ham kasb etikasini chetlab o'tgan. Samarqandda yo'l patrul xizmati xodimlari bir oilani tunda ko'chada qoldirgani aks etgan video bo'yicha xizmat tekshiruvi tayinlangan. Hurmatli, sevimli telekanal ijodkorlari, bir voqeani yoritayotganda, bir voqeani surishtirayotganda xolis bo'ling, bir tomonlama surishtirmang. Surishtirish uchun shu sohani ozgina bo'lsa ham tushunadigan odamlarni jo'nating. Xalqqa ertaga aytmang, xolis bo'lib borni bor, yo'qni yo'q deb gapiring. So'nggi so'z o'rinda aytmoqchimanki, bu surishtiruv ishi nega gaylarning body kamerasi tushirilgan video orqali emas, guvohlarning og'zaki ko'rsatmalari orqali, guvohlarning ertaklari orqali ochib berilmoqda. Onadan so'kdi, boshini rulga urib yordi, inspektorni kiyimini yirtdi, hujjat taqdim qilmadi deya haydovchini ayblashyapti-ku bular. Negaligini aytaymi? Gay xodimlar body kameradagi tasvirlarni to'liq ko'rsatishdan manfaatdor emas, chunki ular tuhmat qilishyapti. Shu sababli haydovchi bu o'rinda avtomatik ravishda 100% haq va zo'ravon xodimlar zudlik bilan ishdan ketish kerak. Bu dasturingizni surishtiruv ishi deb hisoblamayman. Shoshmo-shosharlik bilan qilingan o'ta darajadagi sayoz va xom ko'rsatuv qilibsizlar.
Albatta dostlar, Samarqanddagi barcha xodimlar mana shu videodagidek xodimlardan iborat demoqchi emasman. Vijdonlilar, o'z kasbiga sodiq xodimlar juda ham ko'p, lekin mana shunday o'z vazifasiga noloyiq zo'ravonlardan tozalash kerak tizimni. Hozircha esa biz hech narsani tushunmadik, hech narsani bilmadik. Sizlar bilan Bahodir Brat admini, men Bahodir bo'ldim. O'zingizni ehtiyot qiling.